Videoga olsa qarshi emasmisiz, xola? Biz Auren Mebel jamoasidanmiz. Telegramimizda 15-yanvar kuni konkurs o'tkazyapmiz. Kim ko'p odam qo'shganga 7 ta o'rinda sovg'alarimiz bor, qimmatbaho 700 ming so'mgacha bo'lgan sovg'alarimiz bor. Odam qo'shib ishtirok etsanglar, aktiv bo'lsanglar, sovg'a yutib olishinglar mumkin. Telegramingiz bormi, kanalingiz hozir? Bor. Telegramga hozir a'zo bo'lsanglar, sovg'alarimiz bor. Hop. Mahallada ishlayman, yaqin 500 tadan oshiq kontaktim bor. Xudo Opa, xohlasa qo'shaman. Nima Qancha qilsangiz ham qilib bo'ladi. qo'shaman? Odam qo'shsangiz, keyin tanishlaringizga aytib turib, masalan, menga odam qo'shib ber, keyin ismimni aytib qo'y palonchiga desangiz, ularnikini ham sizga hisoblanaveradi, opa. Imkoniyatlaringiz ko'payadi. Nimada sovg'ada parfyumera, bir kishilik divanlar, parta, stol, stullar bor. Rahmat. Rahmat, sog' Bo'ldi, mana. bo'linglar. Rahmat. Xudo xohlasa Qorbobo, keshamiz. ber sovg'asi polvonga. Oling. Polvonga ber sovg'asini. Mayli, bo'pti, rahmat. Yaxshi kutib olinglar yangi yillarni.